Fanta uslubidagi dushesni tatib ko'ring. Xohlaysanmi? Hello, vaqtli do'stlar, sizlar bilan birgalikda Motion Studios do'stlar. Xo'sh do'stlar, bugungi video sizlar bilan birgalikda biza, ya'ni park ko'rib chiqamiz, xullas, bolalar o'ynaydigan parkka, xullas do'stlar. Skinim yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar, xullas do'stlar, biz уже ketdik. Ya'ni YouTube'ga biza comeback qildik do'stlar, ya'ni YouTube'ga qaytdik do'stlar. Shuning uchun ham albatta like bosib, kommentariy yozib qoldirishinglarni xohlayman do'stlar. Yana bundanda zo'r video chiqadi va skinim ham yangi yasaldi do'stlar. O'zim shaxsiy o'zimniki bo'ladi do'stlar. Xullas do'stlar, biza nimadir berdi aka, xullas. Sekin kartani ko'ramiz. Kartada charxpalak, xullas, poyga, moyga o'shanaqa anular bor ekan. Xullas do'stlar, biza endi birinchi bo'lib mana bu to'rga yuramiz. Bu yerda fontan qilib qo'yishibdi. Fontan ham zo'r, чёткий. Bu yerda stol bor o'tirishga, biza mana bu yerda xullas xot-dogcha amaki bor, xullas xot-dogcha amaki bitta bizaga xot-dog beringchi. Do'stlar, xullas biz xot-dog oldik bitta. Endi sekin haykalni oldiga borib, sekin burilib haykalni ko'rdi, okey. Xullas mana shu odam manimcha park yaratgan bo'lsa kerak. Xo'p, do'stlar, endi sekin biza kachalarga uchishga o'tiramiz hozir. Necha sekund? 10 sekund qolibdi, xullas. 10 sekunddan keyin sekin uchamiz do'stlar. O'zinglar yaxshimisizlar do'stlar? Hammasi чёткий mi? Bundanda zo'r yana videolar kutib turibdi sizlarni. Yana yaqin oralarda chiqib qolishi kerak do'stlar. Shuning uchun ham videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar va biza sekin kacha charxpalakka o'tirib olamiz. Do'stlar, xullas tez orada do'stlar bizada yana katta-katta yangiliklar bo'lib o'tadi. O'zinglar ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Zo'r yangiliklar bo'ladi do'stlar. Xullas comeback, yana bir oydan beri video chiqarmayotganimiz sababi bor do'stlar. Sababi man video oladigan joyda emasdim. Boshqa joyga ketuvdim do'stlar. Shuning uchun anavi bo'lganda, shuning uchun ololmagandim do'stlar. Xullas do'stlar, biz mana charxpalakka o'tirib oldik. Xo'p, endi sekin tepaga chiqaveramiz. Mana do'stlar, sizlarga yangi skinim yoqdimi? Yoqqan bo'lsa, 1dan 10gacha baholab ketinglar-da. Do'stlar, mana sekin mana o'zinglar ko'rib turibsizlar qanaqa yaxshi chiqqan. Men o'ylashim bo'yicha chiroyli chiqqan deb o'ylayman. Men o'zim yoqtirgan rangim, mana o'zim yoqtirgan rangimga mana o'zim yasab oldim-da. Xullas do'stlar, biz mana tepaga chiqyapmiz. Чёткий bo'lyapti hammasi. Sekin tepaga chiqib, zo'r-zo'r yana bundan keyin zo'r-zo'r kachellar bizani kutib turibdi. Hali do'stlar kachellar tiqilyapti do'stlar. Shuning uchun ham videoni oxirigacha ko'rib, like bosinglar do'stlar, like va obuna tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Biz YouTube'ga qaytdik-da. Do'stlar, qaranglar, men YouTube'ga video chiqaraman. Odam ko'radi, nimaga like bosmaysizlar do'stlar? Shuning uchun bu xatoni to'g'rilash kerak. Biz eng tepasiga chiqamiz mana-da. Sekin endi pastga qarab tushib ketar ekanmiz-da. Tepaga chiqamiz, endi sekin pastga tushyapmiz-da. Sizlar video yoqayotgan bo'lsa, like va obuna, xullas. Do'stlar, yana qanaqa video chiqsin kanalimizda do'stlar? Fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar do'stlar. Yana mening o'ylashim bo'yicha do'stlar, biz boshqa katta-katta mashhur youtuberlar bilan ham videolar olishimiz ham mumkin albatta do'stlar. Shuning uchun ham do'stlar, men o'ylashim bo'yicha yaqin oralarda mashhur youtuberlar bilan ham video olib qolishimiz mumkin. O'shanga ham tayyor bo'lib turaveringlar. Xullas do'stlar, mana нормальный bo'ldi. No, uncha qiziq emasda. Endi biz sekin yuramiz. Endi qayerga boramiz do'stlar? Mana shu to'g'riga boraveraylikchi. Mana shu yerga. Bu yerda nima bor ekan do'stlar? Hop. Kiramiz do'stlar. Bu yerda yoki mana bu amakiga xullas bitta anu bering deyman. Xullas chipta-da. Okey, xullas bu Bilsanglar kerak, do'stlar. Bu do'stlar, anu, ya'ni tepa, anu qarasanglar, tepaga chiqadi, pastga qarasanglar, pastga chiqadi. Minecraftda, do'stlar, shunaqa bo'lishi kerak, adashmasam. Haqiqiy hayotda tugmani bosasizlar, do'stlar, tugmani bosib tursanglar, tepaga chiqadi, tugmani bosmasanglar, pastga tushib ketaveradi, do'stlarda. Shunaqa gaplar. Hozir, do'stlar, uchib bunga ham baho berib yuboramiz. Xullas, charxpalakga man o'ylashim bo'yicha bir 10dan 7lar qo'ysa bo'ladi. Нормально, do'stlar, нормальный da. Xullas, endi bunga baho beramiz, do'stlar, endi sekin uchib. Agar shu karta kerak bo'lsa, man Telegram kanalimga o'tasizlar. Bemalol yuklab olishinglar mumkin. Xo'p. Do'stlar, biz sekin uchishga o'tirib oldik-da. Xo'p. Sekin нормальный, do'stlar. Kechalar ham agar kimga yoqsa, bemalol Telegramga kirib yuklab olishinglar mumkin. Kommentariyada bo'ladi ссылка sida. Yuklab olishinglar mumkin bemalol. Xullas, biz yana uchyapmiz, mana o'zinglar ko'rib turibsizlar-da. Sekin shunaqa gaplarda, do'stlar. Sekin uchyapmiz, mana. O'ylashim bo'yicha bu ham нормальный качеля bo'ladi deb o'ylayman. Man o'ylashim bo'yicha, do'stlar, bu ana undan yaxshiroq deb o'ylayman, charxpalakdan-da. Chunki charxpalakka o'tirdik, o'zinglar ko'rdinglar. Просто aylanib yuribmiz, faqat просто aylanib yuribmiz, tushunasizlarmi? Aylanib yursa bo'lmaydi-yu, bolalar, просто. Mana bu ham endi aylanib yurasan-u deyishlar mumkin, но bu qiziqroq-da, qiziqroq-da. Charxpalak просто uncha qiziq emas, lekin Minecraftda aytyapman, do'stlar, Minecraft. Minecraftda qiziq emas, lekin haqiqiy hayotda qiziq, do'stlar, hamma качеля qiziq bo'ladi. Da. Shuning uchun ham, do'stlar, yana skinimga ham baho berib qo'yinglar 1dan 10gacha kommentariyada. Da. Xullas, do'stlar, yana biza уже pastga tushyapmizmi-da. Bitta pastga tushib ko'raveraylikchi, do'stlar. Pastda nimalar bo'larkin? Do'stlar, mana bu xullas tomosha qilib ketyapmiz-da, do'stlar, mana shunaqa gaplar. Endi manimcha keyingi attraksionga ham o'taversak bo'ladi-da. Ketdi. Keyingi attraksionga ham keldik, do'stlar. Bizning keyingi attraksionimiz xullas mana shunaqa, xullas. Ana uchgan bo'lsanglar kerak. Xullas, tez poyezd bo'ladi, do'stlar bu. Buni men o'ylashim bo'yicha biza ja ko'p ucholmaymiz, qisqa uchamiz. Shuning uchun ham xot-dog сразу yeb olishimiz kerak hozir. Xot-dogimizni yeylik, давайте, do'stlar. Просто xot-dog yeb ketmasak bo'ldi, do'stlar. Bu attraksionlarga xullas xot-dog yesanglar, просто ketdinglar-da. Da. Shuning uchun ham hop. Do'stlar, давайте biz уже uchyapmiz, to'g'rimi-da? Sekin tepaga chiqib pastga yuryapti. Давайте, do'stlar, tepaga chiqamiz va sekin tepaga chiqib aylanamiz. Chuk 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 chuk. Aylanib sekin pastga, let's go. Давайте pastga tushib ketamiz. Let's go, jigarlar. Давайте. Oho, do'stlar, pastga tushib ketdik. Xullas, do'stlar, endi menimcha yetadi deb o'ylayman. Давайте pastga. Let's go. Da mana tushib oldik attraksiondan ham, xullas. Endi biz keyingi attraksionimiz mashina bo'ladi. Mashina haydaymiz, do'stlar. Shuning uchun ham ketdik mashina haydashga sekin. Bu charxpalak, to'g'rimi-da? Charxpalak bo'lmasa sekin mana bu qaysi tarafda edi u? Bu tarafdamidi, do'stlar? Hozir qidirib olaylik-da. Уже biza keldik mana-da. Topdik, уже biza mashinaga o'tiramiz hozir, do'stlar. Давайте mana shu joyga, musiqa, давайте, do'stlar. Do'stlar, давайте. Shu joyga. Va do'stlar, like bosib obuna bo'linglar, давайте. Xullas do'stlar, mana o'zinglar ko'rdinglar, videomizga ham manimcha yakun yasaymiz do'stlar. Albatta video yoqqan bo'lsa like bosinglar va kanalimizga obuna bo'linglar do'stlar. Hali bundan-da zo'r videolar sizlarni kutyapti do'stlar. Shuning uchun ham kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Xayr.